İndi yul. Hep çarçadı. Var mı çarçadı? O indi çarçamadım. Başka o bumagan geldi. Var mı? Uzak yol da, uzak yol. Xorazm kerdi, Farg'ona kerdi. Ben şu joyga to'g'ri aralashdim. Uzun tushunaling axir aga. Xudo bersin har yigitning omadini. Yordamchido qilib egma qomatini. Hammaga ham nasib etsin yaxshi joylar. Bugun meni xizmatimda o'sha boylar. Boylikni deb sevgisidan kechgan oylar. Boylik baxtli qilaldimi qosh yoylar. Yana bir bor assalomu alaykum. Ya. Mikrofonni beringlar. Kuylayman, kuylayman degani shu bo'ladi. Barchalaringizga omad tilayman do'stlar. Biz Jitavrni emas. Biz Damasni albatta 90 nomerlarini taqib olgan zavoddan kelyapti. Farg'onaga mana mashin boryapti, mana qarang. Farg'ona 120 km, Namangan 75 km. Mana shu yozuvning tagiga qilganimiz maqsadki uylariga borgangacha kech bo'ladi, qorong'i bo'ladi. Biz Namanganga kirishimiz kerak. Andijonga ham borishimiz kerak. O'shaning uchun tag'oni uyga aytadigan gaplarni sherdan ishtamiz. Shu bilan videoni tugatamiz dedi-ku. Tag'o, charchamadingizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Endi yo'l ham charchadi. Var mı charchadi? U endi charchamadim. Başqa u bo'lmagan gap-da. Uzoq yo'lda, uzoq yo'l. Xorazm qayerda, Farg'ona qayerda? Mana shu joyga to'g'ri aralashdim. O'zingiz tushunaling axir aga. Bittadan like'ni bosingizlar. Moshin zakonnami? Zakonni, yangi moshin gazni bosib kelyapsiz-da, xudo xohlasa. Yaxshi, zo'r. Farg'ona qayerga boradi? Qo'qonga boradi. Qo'qon, Qo'qon, uzr, Qo'qon, Qo'qonga bora ekan. Hozir yana ikkita moshin kelyapti. 7 ta edi, adashmasam. Ertaga mana bu glavni prizdan xudo xohlasa topshiramiz. Yaxshi kunlaringizga. Xizmat qilsin, buyursin, nasib qilsin. Tepadan qarab turibdi, tepaga kamera deydi-ku, haliki odamlar bekor gap. Shofir akaga ham bir shofirga qandaysiz? Yaxshi. Qanday kelyapsiz? Yaxshi. Moshin qanday? Moshin zo'r. Charchadingiz? Yo'q. Hali ozgina bor-da. Ozgina bor. Ko'p emas, ozgina bor. Nima deysiz mana shu obunachilarga, xalqga nima? Nima yutinglar? Hammasi zakonni. Hammasi zakon. Moshin yangi. Moshin yangi. Nasib qilsin. Obunachilar ko'ryapsizlarmi? Moshin yangi. Prosta uylariga borishgacha reallar kech bo'ladi-da. O'shaning uchun sherni topshiramiz. Rohi safet tilaymiz tag'oga. Bosanlar tag'o. Tinch bo'ling. Salomat bo'ling. Aka. Oq yo'l. Aloqada bo'lamiz, xudo xolasa xayr. Sog' bo'linglar. Mayli. Mana, ko'rdilaringizmi jigarlar? Oling, oling, dakansa oling, hozir haydab ketishadi. Ketadi, ko'p bunga qo'yadi.